السلام عليكم. Bugungi mavzuimiz judayam qiziqarli. Kombinatorika elementlari, reja, ko'paytmani topish qoidasi, o'rinlashtirishlar, o'rin almashtirishlar va kombinatsiyalar. Birinchi, ko'paytmani topish qoidasi. Bizga A va B to'plamlar berilgan bo'lsin. A to'plam 3 ta elementdan iborat, B to'plam 2 ta elementdan iborat. Biz birinchi elementi A to'plam elementlaridan tuzilgan, ikkinchi elementi esa B to'plam elementlaridan tuzilgan ikkitaliklar, ya'ni juftliklarni tuzaylik. Birinchisi, demak A to'plamdan birinchi elementni olamiz, A, ikkinchi B to'plamning birinchi elementini olamiz, 1. Xuddi shu tartibda A, 2. Endi B elementini olamiz, 1, B, 2. Mana shunda davom etsak, S, 1, S, 2. Mana yangi to'plam hosil bo'ldi. Demak, bunda nechta element bor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demak, biz 6 ta juftlikdan iborat yangi to'plamni tuzdik. Endi mana shu yerda birinchi juftlikning ikkita elementi bor. Mana birinchi elementi A, ikkinchisi 1. Bular koordinatalar deb ham ataladi. Juftliklarning muhim bir xususiyati, biz hozir mana bunday A ko'paygan B juftliklarini tuzdik. Xuddi shu kabi biz B ko'paygan A juftliklarini ham tuzishimiz mumkin. Unda birinchi B to'plamining elementidan olamiz, 1 ni, keyin A to'plamdan olamiz, 1, A, 1, B va hokazo davom etadi. Ko'rinib turibdiki, birinchi to'plamda birinchi element A 1 bo'lsa, ikkinchi to'plamda birinchi element 1, A elementlar bir xil, lekin o'rinlari har xil. Shuning uchun bu juftliklar albatta teng emas. Elementlari bir xil bo'lgani bilan ularning koordinatalari boshqacha. Endi bizga muhim jihati ularning soni qiziqtiradi, ya'ni elementlar soni. E'tibor bersak, elementlar sonini n bilan belgilasak, A va B to'plamdan tuzilgan yangi to'plam elementlar soni, juftliklar soni, demak 6 ta chiqdi. Chunki birinchi to'plamda 3 ta element bor edi, ikkinchisida 2 ta, 3 ko'paygan 2 barobar 6 bo'ladi. Hop, endi mana shu formulaga ishonch hosil qilish uchun biz yuqoridagi A, B to'plamlardan tashqari 3-chi to'plamni olamiz. C to'plamimiz aytaylik 2 ta elementga 5 va 6 ga elementlarga ega bo'lsin. Bu holda biz A ko'paygan B ko'paygan C uchliklarini tuzamiz. Endi qulay bo'lishi biz mana bunda qavs ko'ri virgul bilan emas, tezroq yozaveramiz. Ya'ni birinchi uchligimiz A 1 5, A 1 6 ikkinchisi va xuddi shunday davom etadigan bo'lsak, A 2 5, A 2 6. Ana endi B 1 5, B1, 6. C1, 5, C1, 6. C2, 5, C2, 6. A bilan boshlangan juftliklarimiz mana 1, 2, 3, 4 ta bo'ldi. C bilan ham 4 ta, 1, 2, 3, 4. B bilan boshlangan B, 1, 5, B, 1, 6. Ikkitasi qolib ketibdi. Bular B, 2, 5, B, 2, 6. Endi sanaydigan bo'lsak, 3, 6, 9, 12. Demak, 12 ta uchlik hosil bo'ldi. Haqiqatda biz endi yozadigan bo'lsak, demak, nimaga 12? Chunki birinchi A
to'plamimiz 3 ta elementdan tashkil topgan edi. B 2 ta, C 2 ta elementdan. Shuning uchun uchliklar soni 12 ta ekan. Demak, biz yozishimiz mumkin. Demak, A va B to'plamlardan tuzilgan juftliklar soni n a ko'paygan n b. Demak, bu yerda n a a to'plam elementlar soni, n b b to'plam elementlar soni. Bu birinchi 2 ta to'plamdan tuzilgan juftliklar sonni ifodalovchi formula bo'lsa, endi uchliklarni ifodalovchi formula n. Demak, a b c to'plamlardan tuzilgan uchliklar soni n a ko'paytirilgan n b ko'paytirilgan n c ekan. Xuddi shunda ixtiyoriy katalik uchun ham bu formulani davom ettirishimiz mumkin. Misol: ikkita kitob, uchta daftar, beshta ruchka bor. Mana shulardan bittadan olib necha xil komplekt tuzish mumkin? Demak, yuqoridagi mana bu formulamizga tushadi bu yerda. Demak, yangi to'plamimiz elementlari sonini topish uchun n a b c formulasini qo'llaymiz. Demak, birinchi to'plamimiz elementlari soni 2 ta, ikkinchi to'plamimizda 3 ta, uchinchi to'plamda 5 ta. Tamam, 30 xil komplekt tuzish mumkin. Keyingi masalamiz juda ham qiziqarli. Hop, demak, 28 ta harf berilgan 10 ta raqam. Shulardan nechta nomini tuzish mumkin? Birinchi 3 ta harf kelish kerak, ikkinchi 2 ta raqam kelish kerak. Xuddi hozirgi nomerlar kabi. Demak, afsonalarga aytaylik, mana shunda 28 ta harf 10 ta raqamdan foydalanib nechta nomer tuzish mumkin degan masala. Demak, bu yerda elementlar soni e'tibor bersak, bu yerda biz nechilik tuzishimiz kerak? To'g'ri, 5lik. Birinchi uchligimiz, demak, mana buni 28 ta harfni A to'plam deymiz, 10 ta raqamni B to'plam deymiz. U holda n A ko'paytirilgan A ko'paytirilgan A, oxiriga 2 ta elementimiz B to'plamda olinadi. Demak, NA, NA, NA. Demak, 28 ko'paytirilgan 28 ko'paytirilgan 28 bo'ladi. NB, NB. Bu esa 10 ga teng. Demak, javob 28 ning kubi ko'paytirilgan 100. Mana shuncha dona nomer tuzish mumkin ekan. Xo'p, ana endi rejamiz ikkinchi qismiga o'tamiz. O'rinlashtirishlar. Birinchi, takrorsiz o'rinlashtirish nima degan savolga javob berishga harakat qilamiz. Bizga x to'plam berilgan bo'lsin, u 1 2 3 4 elementlardan tashkil topgan. Bundan nechta juftlik tuzish mumkin? Yoki boshqacha qilib aytsak, nechta ikki xonali son? Desak, bizga yana ham tushunarliroq bo'ladi. Yozamiz bu ikki xonali sonlarni. Demak, 12, 13, 14. 21, 23, 24. 31, 32, 34 va nihoyat 41, 42, 43. Sanasak bu yerda 10 2 ta bo'lyapti. Demak, yozib qo'ydik. 12 ta juftlik tuzdik. Endi keyingi masala. Yana x to'plamimiz 4 ta elementdan iborat bo'lsin: A, B, C, D. Biz shu masala boshqacharoq tuzamiz. 2 ta katak berilgan. Mana shu x to'plam elementlari mana shu 2 ta katakka bittadan necha xil usulda joylash tirish mumkin? Mana shu savolga javob beradi. Demak, mana birinchi katak, bu ikkinchi katak, nomerlab qo'yamiz. Necha xil usulda joylash mumkin? Buning uchun biz birinchi katakka nechta harf joylash mumkin, shuni ko'raylik. Demak, 4 ta harf bor, ya'ni 4 ta element bor.
Xohlagina birini qo'shishimiz mumkin. Demak, birinchi katakka joylashtirish imkoniyati 4 ta ekan. Endi ikkinchi katakkachi? 4 ta elementdan biri birinchi katakka joyladik. Nechtasi qoladi? 3 tasi. Demak, ikkinchi katakka 3 ta element joylashimiz mumkin. 4 ko'paygan 3 barobar 12 bo'ladi. Shu yerda o'rinli savol. Nega 4 ni 3 ga ko'paytiramiz? Nimaga qo'shmaymiz? Degan savol tug'iladi. Buning uchun keling biz mana shu juftliklarni ko'raylik. Qanday juftliklar hosil bo'ladi? Demak, birinchi katakka A ni joyladigan bo'lsak, A B, ikkinchi hol A S, uchinchi hol A D bo'ladi. Demak, mana shu 3 ta hol bo'ladi. A B A S A D. Endi ikkinchi birinchi katakka B elementini qo'yadigan bo'lsak, B A B S B D. Mana shunday 3 ta hol bo'lishi mumkin. Xuddi shunday birinchi katakka S ni qo'ysak, S A S B S D va nihoyat birinchi katakka T D elementini qo'yadigan bo'lsak, D A D B D S. Demak, birinchi katakda A bo'lish holati 3 ta ekan. Birinchi katakda B ni joylashtirish holati ham 3 ta ekan. S ni joylash ham 3 ta, D ni joylash ham 3 xil usulda. Demak, hammasini qo'shadigan bo'lsak 3 plus 3 plus 3. Demak, yig'indan ko'paytmaga o'tsak 4 ko'paytirilgan 3 hosil bo'lyapti. Barobar 12. Demak, mana shu holat yuz bergan uchun bu yerda 4 ko'paygan 3 bo'ldi. Ana endi biz mana shu bajargan ishlarimizni o'rinlashtirish bilan bog'laymiz. Demak, 4 ta elementdan 2 tadan o'rinlashtirish deb u A 4 2 bilan belgilanadi. Demak, u barobar ekan 4 ko'paytirilgan 3. Ana endi xuddi shunday 4 ta elementidan 3 tadan o'rinlashtirishlar sonini toping deyilsa, biz uni A 4 3 ga belgilaymiz. Barobar xuddi yuqoridagi mulohaza qilamiz. Ya'ni bizda 4 ta element bor, 3 ta joy bor, 3 ta katak bor. Birinchi katakka 4 ta elementni joylashimiz mumkin. Ikkinchisiga bitta kamaydi elementlar soni, 3 ta, uchinchisiga 2 ta. Natijada 24 hosil bo'ladi. Va biz umumiy holda endi biz A M elementdan N tadan o'rinlashtirishlar soni M ko'paytirilgan M minus 1. Demak, bittadan kamayib ketaveradi ko'paytirishlar qiymati. M minus 2 va hokazo deymiz. Oxir nuqta qo'yamiz. Va bu yerda nechta ko'paytiruvchi bo'ladi? Albatta, mana bu M bilan bog'liq bo'ladi. N ta ko'paytiruvchi bo'ladi. Mana shu biz uchun formula bo'ldi. O'rinlashtirishlar sonini hisoblash formulasi. Endi biz mana takrorsiz o'rinlashtirishlarni ko'rdik. Endi ikkinchisi takrorli o'rinlashtirishlar qanday bo'ladi? Birinchi misolimizga qaytamiz. 1 2 3 4 raqamlar berilgan. Bulardan 2 xonali sonlarni tuzing. Raqamlar takrorlanishi mumkin deyilsa, u holda u mana bundan chiziqcha bilan belgilanadi. Bu ham A 4 elementdan 2 tadan tepasida chiziqcha borligi takrorlash mumkin degani. Demak, takrorli o'rinlashtirishlar soni. U holda biz yana o'sha o'rinlashtirishni mana bu katakcha yordamida tushuntiradigan bo'lsak, birinchi katakka nechta raqam qo'yishimiz mumkin? 4 ta. Ikkinchi katakkachi takrorlash mumkin bo'lgani uchun unga ham 4 ta. Demak, 4 ning kvadrati 6 ga teng ekan. Yoki A 4 elementidan 3 tadan takrorlash mumkin deyilsa, u holda 4 ko'paytirilgan 4 ko'paytirilgan 4, 4 ning kubi 60 4 bo'ladi. Va nihoyat biz yozishimiz mumkin A M elementidan N tadan takrorli o'rinlashtirishlar soni M darajada.
Rejamiz kengasini o'rinlashtirishlar. Bizga yana ikki to'plam berilgan bo'lsa, u uchta elementdan iborat A, B, C. Endi shu uchta elementni mana bu uchta katak, uchta joyga joylashtirishimiz kerak. Elementlar soni ham uchta, kataklar soni ham uchta. Demak, bu o'z-o'zidan A 3 3 ga to'g'ri keladi. Demak, uchta elementni uchta joyga joylashtirishlar soni 3 qoida bo'yicha bo'lsa, ko'paytirilgan 2, ko'paytirilgan 1. Demak, 3 ta ko'paytiruvchi bo'ldi. 6 ga teng. Endi 4 ta elementni 4 ta katakka joylashtirishlar soni hisoblaymiz. 4 ko'paytirilgan 3, 3-chi ko'paytiruvchimiz 2 va 4-inchisi 1 bo'ladi. 4 ta ko'paytiruvchi bo'lish kerak bu. 4 faktorialni beryapti. Yigirma to'rt. Demak, biz A N N ni yozadigan bo'lsak, N ko'paytirilgan N minus bir ko'paytirilgan N minus ikki va hokazo birgacha. Bu esa bir ko'paytirilgan ikki teskari tartib yozadigan bo'lsak, N minus bir ko'paytirilgan N barobar N faktorial. Ana endi biz mana shu A n elementdan n-tadan o'rinlashtirishlar sonini o'rin almashtirishga almashtiramiz. Demak, B n bilan belgilaymiz. B n barobar A n n ekan, u ham barobar n faktorial. Mana bu asosiy formulamiz bo'ldi. Misol ko'ramiz. 3 ta xat bor. 3 ta konvertga necha xil usulda joylash mumkin? Va bu 3 ta element o'rin almashtirishga mos keladi. 3 faktorial. 1, 2, 3. Demak, 3 ta xatni 3 ta konvertga 6 xil usulda joylashtirish mumkin ekan. Keyingi rejamiz oxirgi qismi kombinatsiyalar. Kombinatsiyani yaxshi tushunish uchun avval biz mana 3 ta elementdan iborat bo'lgan x to'plami uchun ikkitaliklar tuzamiz, ya'ni 3 ta elementdan ikkita o'rinlashtirishlar soni 3 ko'paygan 2 barobar 6 bo'ladi. Demak, bular qaysilar deyilsa, A, B, A, S, B, A, B, S, S, A, S, B. Ana? 6 juftlikni tuzdik. Ana endi biz xuddi shu to'plam uchun 2 ta elementli qism to'plamlarini tuzamiz. Qism to'plamlar. A va B birinchi qism to'plam. B va S 3-chi qismni to'plam A va S. Ko'rinib turibdi, ular nechta? 3 ta bo'lyapti. Va endi zo'r. Mana shu qism to'plamlarni biz endi kombinatsiya 3 elementdan 2 tadan deb belgilaymiz. Demak, mana shu belgi kombinatsiya belgisi. Topdik. 3 ta elementdan 2 tadan kombinatsiyalar soni 3 ga teng ekan. Albatta, biz endi kombinatsiyani hisoblash formulasini keltirib chiqarishimiz kerak. Ana shunga harakat qilamiz. Buning uchun xo'p, o'rinlashtirishlar soni A 3 u 2 barobar ekan. Kombinatsiya 3 u 2 ko'paytirilgan 2 bo'lyapti. Bu 6 ga teng, bu 3 ga teng, demak 3 u 2 ko'paytirsak 6 chiqadi. Keyingi misolni ko'ramiz. Ana endi x to'plamimiz 4 elementdan iborat. Mana shu to'plam uchun birinchi A to'r 2 ni hisoblaymiz. Maqsadimiz, qaytaraman, kombinatsiya uchun formulani keltirib chiqarish. 4 ko'paytirilgan 3 barobar 12 bo'ladi. Endi kombinatsiya 4 to'r 2 ni hisoblash uchun
qism to'plamlarini hisoblaymiz. Qism to'plamlar A, B, A va C, A va D. Keyingisi B va C, B va D, C va D. Mana qism to'plamlar 6 ta ekan. Demak, C 4 2 barobar 6 bo'ldi. A 4 2 barobar ekan C 4 2 ko'paytirilgan 2. Oldingi tenglikni eslasak, A 3 2 barobar chiqdi C 3 2 ko'paytirilgan 2. Nimadir o'xshashlik bor mana 2 bilan bog'liq mana. 2 talik bo'lsa 2 ko'payapti. Endi keling 3 taliklarni ko'raylik. Xuddi shu to'plam bilgan biz A 4 ni 4 3 hisoblaymiz. 4 ta elementdan 3 tadan, ya'ni 3 taliklar soni nechta? 4 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 2 bo'ladi. 24. Endi kombinatsiya 4 ta elementdan 3 tadan buni bilmaymiz. Buni hisoblab topamiz. 3liklarni tuzamizda. Keyin topamiz. Keling, mana bu yerga 3liklarni tuzaylik. Demak, birinchi 3ligimiz A, B, C. Ikkinchisi A, B, D. Keyingisi A, B, C, A, B, D. A, C, D. Yana, demak, 3lik. B, C, D qoldi. Demak, keyingi 3ligimiz B, C, D. Mana biz A, B, C, D 4 elementdan tashkil topgan X to'plamning 3 ta elementi qism to'plamlarini hisobladik. Ular 4 ta ekan. Demak, mana bu yerga 4 yozamiz. Endi ular bu ikkala qiymatlarni bog'lasak bir-bir bilan A 4 ta 3 barobar ekan C 4 ta 3 ko'paytirilgan 6. 4 ko'paygan 6 24 bo'ladi shunda. Ana endi bularni mana bu 3 bilan bog'ladigan bo'lsak A 4 3 barobar C 4 3 ko'paytirilgan 3 faktorial 6 ga teng. Haqiqatda mana bu tengligimizda ham 2 faktorial deb qo'ysak o'zgarmaydi. Tenglik bu yerda 2 faktorial desa o'zgarmaydi. Xulosa qilishimiz mumkin. Biz javob formulasini yaratdik. Demak, o'rinlashtirish m elementdan n tadan barobar ekan kombinatsiya m elementdan n tadan ko'paytirilgan n va biz bundan kombinatsiya m elementi n uchun formula hosil qildik. A m n taqsim b n. Mana bu asosiy bizni qurolimiz bo'ladi. Yoki buni yana yozishimiz mumkin. A elementdan a m dan n taqsim n faktorial. N ko'paytirilgan m minus 1 ko'paytirilgan mana bu yerda n faktorial. Bu yerda nechta ko'paytiruvchi bor? N ta. Hop, misol 3 ta o'quvchi bor. Sinfda 3 ta o'quvchi bor. Ular bir martadan so'rashadigan bo'lsa, bir-bir bilan necha marta so'rashadi? Ya'ni so'rashlar sonini aniqlashimiz kerak. So'rashlar sonini. Demak, har 2 ta o'quvchi bir marta so'rashadi. Demak, bu kombinatsiya 30 elementdan 2 tadanga to'g'ri keladi. Yuqoridagi formulani qo'llasak, 30 ko'paytirilgan 29. 2 ta ko'paytirish yozamiz. Suratga maxrajga 2 faktorial. 1 ko'paytirilgan 2. Qisqartirsak 15 bo'ladi. 15 ko'paytirilgan 29. 29 ni 30 minus 1 deb olsak, ko'paytiramiz.
315 ko'pa 450, 15 ni yersak 435. Mana taqsimot qonunini qo'llab ustunlamasdan ko'paytiramiz. Hop, yana bir o'rta misol ko'rib qo'yamiz. Aytaylik, 6 ta to'g'ri chiziq berilgan. 6 ta to'g'ri chiziq. Oltita to'g'ri chiziq eng ko'p bilan nechta nuqtada kesishadi? Bilamiz, oltita to'g'ri chiziq ko'pi bilan nechta nuqtada kesish bilish uchun ikkita to'g'ri chiziq bitta nuqtada kesishi mumkin eng ko'pi bilan. Demak, kombinatsiya 6 2 bo'ladi. 6 ko'paytirilgan 5 taqsim 2 faktorial. 2 faktorial 2 ga teng. Demak, 15 ta nuqtada kesishi mumkin ekan. To'g'ri chiziqda 5 ta nuqta berilgan. To'g'ri chiziqda 5 ta turli nuqta berilgan. Demak, to'g'ri chiziqda 5 ta turli nuqta berilgan. Savol. Shu to'g'ri chiziqda nechta kesma hosil bo'ladi? Har ikkita nuqta bitta kesma hosil qiladi. Va kombinatsiya 5 elementdan 2 tadanga to'g'ri keladi. 5 ko'paytirilgan 4 taqsim 2 faktorial. Xo'p, mana 1 ko'paytirgan 2 deb yozaylik. Keyingi masala. 6 kishidan 4 kishini, so'ngra bu 4 kishidan 2 kishini necha xil usulda tanlash mumkin? Qaytaraman. 6 kishidan 4 kishini, keyin 4 kishidan 2 kishini necha xil usulda tanlash mumkin? Birinchi 6 kishidan 4 kishini tanlash uchun kombinatsiya 6 4 ni hisoblaymiz. Ko'paytirilgan. Keyin 4 kishidan 2 kishini esa kombinatsiya 4 2 bo'ladi. Kombinatsiya 6 4. Mana bu yerda kombinatsiya qoida bitta muhim formula bor. Kombinatsiya m elementdan n tadan barobar kombinatsiya m elementdan m minus n tadan. Demak, mana bu yerda kombinatsiya 4 ni kichraytirish maqsadida 6 minus 4 mana formulani qo'ysak 6 2 hisoblanadi, hosil bo'ladi. Demak, 6 ko'paytirilgan 5 taqsim 2 bo'ladi. 4 ko'paytirilgan 3 taqsim 2. 2 ni 2 bilan 4 qisqarsa 30 90 xil usulda tanlash mumkin ekan. Aytaylik, mana 3 4 9 7 6 5 xonali son berilgan. Bu 5 xonali sonning raqamlarini o'rinlarini almashtirib jami nechta 5 xonali son tuzish mumkin? Demak, raqamlar o'rnini almashtirib, nechta 5 xonali son tuzish mumkin? Demak, 5 ta element bor, 5 ta joy bor. Bu o'rin almashtirishlariga tushadi P5 ga. 5 faktorial. 1 2 3 4 5. Demak, 120 ta. Keyingi masala 4 5 8 raqamlari berilgan nechta 3 xonali son tuzish mumkin? Demak, 3 xonali son va bu yerda shart aytilyapti. Takrorlab. Ya'ni raqamlar takrorlanishi mumkin deyilyapti. Mana 3 xonali son, mana 1-chi xona, 2-chi xona, 3-chi xona deyilgan bo'lsak, 1-chi xonaga nechta raqamni joylashimiz mumkin? 3 ta raqamdan xohlagan birini.
takrorlash mumkin bo'lganligi uchun ikkinchi katakka ham uchta raqamdan ixtiyoriy birini va uchinchi katakka ham ixtiyoriy birini joylaymiz. Demak, uchning kubi hosil bo'ladi 27 ta. Uch xonali son hosil qilish mumkin ekan. Salomat bo'ling, ko'rishguncha xayr.